Assalomu alaykum, taom us kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun o'rikli murabbo tayyorladim. Albatta mag'izlar bilan birgalikda. Buni qanday uslubda tayyorlaganimni albatta sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana yuvib, tozalab olingan o'riklarimizni mana danaklarni alohida qilib, olib, ikkiga bo'lib o'riklarimizni bir xilda qilib tekis qilib yoyib chiqamiz. Mana orasini ochib qolmaydigan holda qilib yoyib, ustiga bir piyola shakar to'kamiz. Ustidan yana ikkinchi qavatini, yana o'rikni ikkiga bo'lib terib chiqamiz. Bu videoni men sizlarga tezlashtirib ko'rsatganman. Kichkinagina qozonchamga tayyorlab ko'rdim. Har xil uslubda pishirib ko'rganman men o'rikni murabboni. Bu yana bir tur albatta. Avvalda yana qiyomni alohida qiyom tayyorlab olib, murabbo tayyorlasa ham bo'ladi. Men bu uslubda tayyorladim. Mana ustimiz qo'yib, orasiga har birini orasiga bir piyoladan shakar solib chiqamiz. Mana oxiriga ham mana shakarimizni sochib, azgina 1 soatdan so'ng azgina suvlari chiqadi, shakarlari erib, kamdan so'ng bir piyolagina yana azgina suv quyib yuboramiz. Tayyor bo'lmasligi uchun gazga qo'yamiz. Mana u ko'pirib chiqishni boshladi. O'rigimiz ko'piradi albatta. Uni tagini o'chirib, sovigandan so'ng, ortiga qaytgandan so'ng mag'izimizni sovolamiz va yana ikkinchi marotaba qaynatib olamiz. Mana qaynab chiqdi. Endi buni 20 minutcha qaynatamiz. O'riklari, mag'izlari yaxshilab pishishi uchun. Mana qaynab tayyor bo'lib oldi. Endi pastroq qilib sterillangan mana bonkamiz parlab oldim. Qopqoqlarimizni ham qaynatib olganman. Murabboyimiz quyib berkitishga kirishamiz. Endi qopqog'imizni ham yopib, sekin astalik bilan berkitamiz. Berkitib bo'lib, qopqoqlar tag atroflarini yaxshilab e'tibor berib qaringlar. Silliq tekis bekish kerak. Havo kirmaydigan holda mahkamroq, uzoqroq aylantiringlar zakrivalkani. Mana yaxshi bekidi. Mana buni murabbamiz tayyor bo'ldi. Xohlasanglar 3-4 kunga ustini o'rab, issiqini o'rab qo'yishlaringiz mumkin. Yana ham ko'ngil xotirjamroq bo'lish uchun. Mana murabboyimiz tayyor bo'ldi. Albatta, uslubda ham tayyorlab ko'ringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.